barcha qavm qarindoshlarini, yorug' birodarlarini, do'stlarini, qo'ni qo'shnilarini, qudondalarini, og'ayni, sinfdoshi, kasbdoshi, qurildoshi, ulfatlarini, hamma-hammalarini qutlug' ayyom bilan muborak bo'lsin hammasi. Mana shu ikkala yoshni umri bilan bergan bo'lsin, rizqi bilan bergan bo'lsin, rizqiga, umriga xudo baraka bersin. Kasb qarindoshlariga, mol-mulklari bilan bergan bo'lsin. İmon e'tiqodlari bilan bergan bo'lsin, iymon e'tiqodlariga baraka bersin. Kelajakda ularni nasl-nasabigan qilib baraka bersin. Bor bo'lsa mansabi xizmating, ziyoda hurmati izzating, do'stim, asl qadr qimmating, nafaqaga chiqsang bilasan. Hozir shu davralar shohisan, o'g'lingning, qizingning suyangan tog'isan, kimningdir mevali bog'isan, nafaqaga chiqsang bilasan. Suyganlaring eslamay qo'yar, ulfatlaring izlamay qo'yar, taqdir seni sizlamay qo'yar, nafaqaga chiqsang bilasan. O'tib ketar davru davroning, yolg'izlikdan og'riydi joning, jiringlamay qo'yar telefoning, nafaqaga chiqsang bilasan. Qani buyruq bergan ovozlar, sen qo'l qo'ygan muhim qog'ozlar, xushomadgo'y o'sha ovozlar, nafaqaga chiqsang bilasan. O'tgan kunlar misoli ertak, qara bo'lsam tunlari sergak. Nevaraga ham bo'larsan yermak, nafaqaga chiqsang bo'larsan. Savol bo'lib qolar so'rog'ing, qizmaydi endi quloqing. Televizordir sirdosh o'rtog'ing, nafaqaga chiqsang bo'larsan. Kunlarimiz soli ertak, qaro bo'lsan tunlari sergak, nafaqaga chiq. Nafaqaga chiqsang bilasan, daryo yeding oqmay qolasan, pista bodom choqmay qolasan, o'sha xotinga ham yoqmay qolasan, nafaqaga chiqsang bilasan. Sochlaringda qorin bo'ladi, yuragingda zo'ring bo'ladi, cho'ntagingda doring bo'ladi, nafaqaga chiqsang bilasan. Garchi olim fozilsan behad, alam qilar yana bir jihat, o'g'il qizing qilar nasihat, nafaqaga chiqsang bilasan. Keng hovliga sig'may qolasan, kim edim deb uyga tolasan, yolg'iz qolsang yig'lab olasan, nafaqaga chiqsang bilasan. Yaxshiliging aytar kuni shu, yomonliging qaytar kuni shu, tarozida tortar kuni shu, nafaqaga chiqsang bilasan. Shukr qilib qodir xudoga, tinchlik tilab yorug' dunyoga, qo'ling ochiq har tongdoga, nafaqaga chiqsang bilasan. Jamshidjon xudo omad bersin sizga, kam bo'lmang, xalqimizni yaxshi kunlarga xizmat qiling. Yeah.